Adilani mazasi bo'lmay qolibdi, klinikaga olib keldim. O'rtoq, o'zi adam yuraklarini mazasi yo'q. Iltimos, qarab turma, Toshkentga yo'lga chiqdim. Hozir 3-4 soatda yetib boraman. Doktor dori darmonlar yozib berdi, yonimda pul olib chiqmadim, o'rtoq. Nima kerak bo'lsa adamga olib kelib yetkazib ber, o'rtoq. Kartaga pul tashlayveraman. Iltimos sandan. O'rtoq, O'rtoq, kelib qoldingmi? Doktor yana dori yozib berdi. Hozir aksiga olib, mashina buzilib qoldi. Men taksida bo'lsa ham yetib boraman. Bir nima qilib tur, iltimos. O'rtoq, nima bo'ldi, qanladi? Bardam bo'l. Amakimlarni berib qo'ydik. Yuvchiga xabarini beraman. O'rtoq, sani kirishing shart emas. Yo'qchini 200 dollarga. Go'rkov vaqtim yo'q deyotganda amallab 300 dollarga ko'ndirdi. Shunda pulni bersang tashlab chiqaman. Shu pulni bersam.